Xullas, qimmatroq klient kelib qoldi, turing bu yerdan. Nima qilsin? Qimmatroq klient kelib qoldi hammasi. Joy uy? Hozir bu yerga odam kelib qoldi. Jinnimisan sen? Tegma qopga. Odam kelib qoldi, man yig'ishtirishim kerak. Man заказ olib Joyga? Заказ olib qo'yganmiz. Ovqatingizni tabiiy qilib solib beramiz, xohlasangiz. Tushunasizmi? Bu yerdan turing tezroq. Oshpaz o'ziga заказ qilib kelish kerak. Shundoq kelsangiz ham bo'lmaydi. Men заказ qilganman-ku, bu yerda ovqatlar yaxshiligi uchun kelgandim men joyiga qo'y, jinnimisan? Nima deyapsiz? Поднос bilan yeysan boru. Nima deyapsiz? Mana shu Joyiga men pulini to'laganman. Pulni to'lashingizda emas gap. Gap pulni to'lashingizda emas. Kaltaysan. Qani, ko'ringlarchi bitta. Ko'r, qani, ko'ringlarchi bitta. Urolmayman. Urolmaysiz. Tur, yo'qol, bo'lsa basharang buzib qo'yaman bari. Bering menga dom mana. Hazillashmay bering. Bo'l, tura qoling bu yerdan. Tegma. Ha? Bu yoqqa ber. Bu yerda ovqatini men qancha yo'ldan bosib keldim. Jinnimisan sen? Hazillashamiz. U anta kamera bor. Bemalol o'tga kelsangiz bo'ladi. Joylarimiz juda ham Ana ko'p. Aniq yeysan. Joylarimiz juda ham ko'p. Bemalol kelib, mazza qilib ovqatlansangiz bo'ladi. Yoqimli ishtaha. Oling. Men sizga xohlasangiz olib beraman bitta. Tegma, bor. Ye.